Demek insan ana shunaqa atrofdagi muhazzillarga parvo qilmasligi kerak. Himmatni oliy qilish kerak. Muhazzil degani qo'ysang-chi, buni qilib bo'larmidi deb insonni himmatsizlashtiradiganlar. Buni hayotda ko'p ko'rganmiz. Qancha ishlarni boshlayotgan paytimizda odamlar, buni oxiriga yetkazib bo'lamidi deydi. Alhamdulillah oxiriga yetkazdik. Alhamdulillah oxiriga yetkazdik. Alhamdulillah men tafsir darslarini ham qiling. Qur'onni 15 juzini alhamdulillah o'tdik. Bunday qaraganda bir boshda boshlayotgan paytda insonlar buni tugaydimi bu turishda deydi. 400 ga yaqin dars bo'libdi masalan hozir. Ya'ni 400 dars bo'ladi inshaalloh tirik bo'lsak tugab ketadi. Hadis kitoblarini ham xuddi shunday. Inson atrofidan shunaqa muhazzillarga qaramaslik kerak. Sen qilmasang o'tiraver, men o'zim ketaveraman deyish kerak. Lekin atrofda sen unaqa qilib orqaga tortma. Biz shayxlardan mana shunaqa narsani ko'rdik. Misrda shayx Mustafoda u kishini atrofida yurganlardan eshitganmiz. Hatto o'zini nikoh to'yida ham dars qilgan ekan. Qizini chiqargan kunda ham dars qilib, keyin qizini to'yiga borgan. Har qanday olim ana shunday katta himmat, hech narsa uni to'xtata olmaydi, ana shu bilan olim bo'ladi. Qanaqangi to'sqinlik bo'lsin, u maqsadga yetmaguncha uni hech narsa to'xtata olmasligi kerak. Ana shu bilan insonda ilm barakali bo'ladi, shu bilan inson nimasiga erishadi. Bismillahirrahmanirrahim. Keyingi qismi oyatni qala lifatahu la abrahu men to'xtamayman dedilar. Bariha aslida bir narsada to'xtab qolish degan. Endi shuni la abrahu to'xtamasdik. Bu qachongacha to'xtamaydilar? Hatta abluga majmu'al bahrayni. Toki ikki dengiz jamlanadigan joyga yetkinimga qadar to'xtamayman dedilar. Bundan ilm yo'lida safar qilish sunnati chiqadi. Imom Buxoriy sahihlarida bob yozganlar. Babul xuruj fi talabil ilm. Ilm talabida safarga chiqishdi. Keyin mana shu oyatni keltirganlar, mana Musa alayhissalom yigitlari bilan safarga chiqyapti ilm talabida. Va keyin Jabir radhiyallohu anhu qissasini keltirganlar. U kishi bitta hadis eshitish uchun Abdulloh ibn Unays radhiyallohu anhu oldilariga bir oylik masofada yurib borganlar. Bo'lmasam Jabir o'zlari ham sahobiy, Abdulloh ibn Unays ham sahobiy. Bir odam jo'natib qo'yib, shuni bilib kelsalar ham bo'lardi, ammo o'z quloqlari bilan eshitishni istaganlar. Musa alayhissalom ham mana shunaqa qilyaptilar. O'sha solih insonni, olim insonni o'z ko'zlari bilan ko'rib, uni gapini o'z quloqlari bilan eshitishga harakat qilyaptilar. Shuncha joyga, ikki dengiz jamlanadigan joyga safarga chiqyaptilar. U qancha uzoq bo'lsa ham to'xtamayman deyaptilar. Aw amdiya huquba zamonlar osha yursam ham deganlar. Endi bugun odamlar shunday bir himmatsiz bo'lib ketdiki, undan siz zamonlar osha yurishini talab qilmaysiz. Dengizlar jamlanadigan joylarga borishini talab qilmaysiz. Uyda o'tirgan joyida ilm kirib kelyapti unga. Telefondan, internetdan shuni ochib bir himmat qilib eshitish kerak. Kitobni ochib o'qish kerak. Ana shunga odamlar himmat etmaydi. Yana katta bir o'zlari olim bo'lsa ham endi yetishganda o'ziga yarasha ilmi bor deysiz. Holbuki johil odamlar ko'plari. Asl inson yetishgan bo'lsa ham yetishlikni chek-chegarasi yo'q ekan. Mana Musa alayhissalom ham yetishgan bo'lganlar. Lekin o'zlaridan da yetishgan odam borligini bilgandan keyin o'tira olmay qolganlar. Men o'sha ikki dengiz jamlanadigan joyga o'sha odamni topib bormaguncha to'xtamayman deganlar. Ana shu himmat Imom Buxoriyda Imom Buxoriy qildi. Imom Muslim Imom Muslim qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislari qayerda borligini eshitishsa, dengizni dengiz deyishmagan, quruqlikni quruqlik demagan. Sharq va g'arbni kezib ming martalar kezib kerak bo'lsa. Butun hadislarni to'plab ilmni qoldirib ketdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuni bashorat bergandilar bu zotlar haqida. Laukana dinu bis suraya lanalahu rajulun aw rijalun min faris. Agar din suraya yulduzda bo'lsa ham Forsdan bir kishi yoki bir kishilar uni olib kelardi deganlar. Mana shu Musa alayhisalomda ham bo'lgan himmat ekan, bu muhaddislarga ko'chgan himmat payg'ambarlardan. Suraya yulduzga bo'lsa ham borib keladi dinni olish uchun, ya'ni ilm olishlik uchun. Keyin o'tirib olib, bor avodan so'rab kishi deyilmaydi ekan ilmda. Uni odobi inson o'zi borib so'rab ilmni o'rganish kerak ekan. Ana Musa alayhisalom yosh yigitni jo'natib yuborib, bor bilib kechan odam kim ekan desalar bo'lardi. Yo'q. O'zlarini lan abla abroh men o'zim boraman, to'xtamayman deyaptilar. Sen borib keldim ekanlar. Chunki aytdik, muloqot, solihlar bilan ko'rishish ham ibodat. Ularni bir davrasida o'tirish ibodat. Ana shuning uchun muhaddislar bir hadisni ustozidan eshitsa, agar ustozini ustozi tirik bo'lsa, o'sha ustozini ustoziga bormay qanoatlanmagan, ustozining gapini eshitish bilan.
ustozdan eshitib, kimdan eshitdingiz buni degan. Palonchi ustozimdan desa, o'tirik bo'lsa, borib o'shaning o'zidan eshitib kelgan keyin. Buni san'atni oliy qilish deb atashadi muhaddislar. Ya'ni o'rtada imkon qadar odamlarni kamaytirishga harakat qilishgan. Hadis sanadida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan o'zlariga yetkinga qadar bo'lgan odamlar. İmam Buxoriy ko'pincha sahihlarida 3ta odam bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yetadilar. Makki ibn Ibrohim degan shayxidan hadis rivoyat qilsa shunaqa. 3ta odam bilan Rasulullohga yetadi. U tobiindan, u esa sahobadan rivoyat qiladi. Shu bilan Rasulullohdan eshitdim deydi. Inson keyin ilm yo'lda safarga chiqqanda g'urbat bo'ladi. G'urbat insonning shahvatini sindiradi, mashg'ulotini kamaytiradi. Inson keyin shunda ilm olishga himmati to'planadi. Mashg'ulot kamaygandan tanish bilishlar kamayadi, chalg'ituvchilar. G'urbatda inson o'ziga tasalli izlab ham ilmga o'zini uradi. Shuning uchun ba'zi johillarda aytgan gaplarga hech inson aldanmaslik kerak. Shu yerda ham o'qsa bo'ladi deydi-ku. U qachon? Agar o'sha yerda ham sharoit qilingan bo'lsa o'qish sizga, odamlar sizni chalg'itmasa, olimlar bo'lsa oldingizda. Shunda aytiladi. Ammo ilmni asli sababi, ilmni siri g'urbatda. Shuning uchun mana Musa alayhissalom ham g'urbatga chiqyaptilar, bir o'zlari bitta yigitlar bilan safarga ketyaptilar. Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu ham aytganlar, kim ilmi ko'payishini, halimligi ortishini istasa, o'zini urug' aymog'idan boshqa joyda yashasin deganlar. Chunki begona yurtda inson ana shunday chalg'ituvchi narsalar kamayadi. Bugun to'y, tug'ilgan kun, ertaga o'lgan kun, 40 xidoya, unikiga ziyorat, biznikiga ziyorat, va bunaqa narsalar inson ilmidan chalg'itadi. Qancha qavm qarindosh mahalla ko'y bo'lsa, inson shuncha chalg'iydi. Shuning uchun ham ilmni g'urbatga chiqib o'rganish kerak. Shunda barakasi bo'ladi. Buni o'zimiz ham tajriba qilib ko'rganmiz. Har qanday olimdan so'rasangiz, buni aytadi, tajriba qilib oilasini bag'rida o'tirib olib, 10 yil o'qiganidan g'urbatga chiqib 1 yil o'qigan ilmni barakasi bo'ladi. Endi yigitlari bilan safarga ketayotganlardan yana bitta foyda chiqadi. Yigitlari kim dedik? Shogirdlari misoli. Inson shogirdidan u o'zidan da ilmlik odamlar borligini tan olishga orqmasligi kerak ekan. Hozir Musa alayhissalom Xizr o'zlaridan ilmli ekanligini bildilar. Keyin shogirdlari bilan Xizrni oldiga ketyaptilar. Demak, Musa alayhissalom shogird bo'lib qolyaptilar Xizrni oldida. Ya'ni o'zlarining shogirdlari bor yonida. Ana shu narsadan inson orqmasligi kerak ekan. Ya'ni o'zini talib ilm deyishdan va talib ilmlarga o'zini shayxlarini aytishdan bir foydali gaplar bo'lsa, uni shayxlarga nisbat berib aytishdan, xuddiki o'zi topgandek qilmasdan bu narsalardan orqmasligi kerak. Ba'zi odamlarda ko'rasiz, shogirdlariga shayxlarini aytishni yoki shayxlardan qanaqa ilm olganlik sirini aytishlikni yashiradi. Bu yo qizg'anchiqlikdan ularda hasadga o'y shunaqa qizg'anchiqlikdan yoki kibridan bo'ladi. Ya'ni o'zini go'yoki yetishgan odam sanaydi, endi o'zidan da katta shayxlar borligini tan olishga kibr qiladi, or qiladi. Yoki shogirdlari keyin o'zining shayxiga borib, buni qo'yib undan ilm olib ketishligidan hasad qiladi. Imom Buxoriy Buxoroga kirib borganlarida mana shunaqa bo'lgan. Aslida Imom Buxoriyni hurmat qilgan Imom Zuhali rahimahulloh, Alloh kechirsin, af etsin, u kishini katta muhaddis bo'lgan u kishi ham odamlarni Imom Buxoriyga yo'llagan aslida undan eshitdinglar degan. Lekin hamma uni tashlab Imom Buxoriyga ketib qolgandan keyin hasadi qo'zib ketib, Imom Buxoriyni yomonlab, shunga har xil fitnalar qilgan. Mana shunaqa bo'lmaslik kerak. Inson shayxini oldida shogirdi bilan turishdan hech kibr qilmasligi kerak. O'zingizni shogirdingizga teng-teng qilibdi, ya'ni shayxingizni oldida. Bu shu tarbiyani keyin shogirdga ham o'tishiga sabab bo'ladi. Ustozimiz mana shunaqa edi deb keyin u ham o'zining shogirdlariga o'tkazadi. Shu bilan kibr, hasad yo'qoladi odamlarda. Endi Musa alayhissalom shu shogirdlariga qarab, men to'xtamayman, toki shu ikki dengiz jamlangan joygacha deyishlariga nima sabab bo'ldi? Nima u to'xtang deganmi? Ba'zi ulamolar aytadiki, bunda birinchidan uni safarga tayyorlayotgan bo'lganlar. Ya'ni sen shunga qarab yo'lga chiq. Shunga yarasang chiq yo'lga. Men mana shunday uzoq safarga ketyapman, ikki dengiz jamlanay degan. Ha, uni qayerdan topasiz desa, topmaguncha yuraveraman degan. Maqsad tayyor bo'lsin. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabuk g'azovatiga chiqayotganlarida yo'l uzoqligidan va mashaqqatlik ekanidan odamlarga qayerga ketayotganlarini aytganlar. Holbuki Rasulullohning sunnatlari qayerga jang ketishlarini avval boshqa janglarda aytmaganlar. Hatto Makka fathiga ketishlarida ham Makka fathiga borayotganlarini aytmaganlar. Ammo mana yerda mashaqqat ko'pligi uchun aytganlar. Musa alayhissalom ham shogirdlariga men to'xtamayman deyotganlari shu uchun, tayyor bo'lsang chiq, bo'lmasam qol hozirdan degan ma'noda bu. Yoki ba'zilar ikkinchi tafsir aytadi. Shogirdlari buni uzoq sanagan,
qayerdan topasiz u ikki dengiz jamlanadigan joyni? Ozmuncha yurish kerakmi uyurga deganda Musa alayhissalom shunda buni unaqangi himmatsizlikdan qaytarib, sen bormasang ham men o'zim boraman, to'xtamayman deganlar. Ana shuning uchun boramiz demayaptilar, aytib bering. La nabroh hatta nablug'a demayapti. Shu ikki dengiz jamlanadigan joyga yetguncha yuraveramiz demayapti. Yuraveraman men. O'zim yetkinimcha. Bu degani sen uzoq sanasang borman, men o'zim ketaman o'sha yetkinimcha degani. Bundan ham bitta foyda chiqadi. Demak, inson ana shunaqa atrofdagi muhazzillarga parvo qilmasligi kerak. Himmatni oliy qilish kerak. Muhazzil degani qo'ysang-chi, buni qilib bo'larmidi deb insonni himmatsizlashtiradiganlar. Bu narsaga oson menda yetishish deb. Unaqa odamlarga qaramang. Buni hayotda ko'p ko'rganmiz. Qancha ishlarni boshlayotgan paytimizda odamlar, buni oxiriga yetkazib bo'lami deydi. Alhamdulillah oxiriga yetkazdik. Alhamdulillah oxiriga yetkazdik. Alhamdulillah men tafsir darslarini ham qarang. Qur'onni 15 juzini alhamdulillah o'tdik. Bunday qaraganda bir boshda boshlayotgan paytda insonlar buni tugaydimi bu turishda deydi. 400 ga yaqin dars bo'libdi masalan hozir. Yana 400 dars bo'ladi inshaalloh tirik bo'lsak tugab ketadi. Hadis kitoblarini ham xuddi shunday. Inson atrofidan shunaqa muhazzillarga qaramaslik kerak. Sen qilmasang o'tiraver, men o'zim ketaveraman deyish kerak. Lekin atrofda sen unaqa qilib orqaga tortma. Keyin hatta abluğa majma'al bahrayn. Ana shu ikki dengiz jamlanadigan joyga yetguncha to'xtamayman dedilar. Hech narsa meni to'xtata olmaydi degan. Bunda yana bitta foyda, to'sqinliklarga qaramay davom etish kerak ilmga kirgan inson. Yuqori aytganimizdek, bugun tug'ilgan kunim, ertaga o'lgan kunim, unaqa narsalarga qaramang. Biz shayxlardan mana shunaqa narsani ko'rdik. Misrda shayx Mustafoda u kishini atrofida yurganlardan eshitganmiz. Hatto o'zini nikoh to'yida ham dars qilgan ekan. Qizini chiqargan kunda ham dars qilib, keyin qizini to'yiga borgan. Har qanday olim ana shunday katta himmat, hech narsa uni to'xtata olmaydi, ana shu bilan olim bo'ladi. Qanaqangi to'sqinlik bo'lsin, u maqsadga yetmaguncha uni hech narsa to'xtata olmasligi kerak. Ana shu bilan insonning ilmi barakali bo'ladi, shu bilan inson bir narsaga erishadi.